Xatolaringni ko'rmoqchimisanlar yoki farzandlaringnimi? O'g'limni bitta ko'ring. Agar vijdoning qiynalmasa, kirlaring. Haliyam chiroylisiz, oyi. Bolang shunchaki sendan mehr so'radi. San esa mehrni telefonga almashtirding. Donnez-moi l'avenir, juste là dans mes mains. Sendan dunyolarni so'ragan o'g'ling endi o'zi dunyolarni ko'rmaydi. Norasida go'dak ilk allani onasidan eshitmoqchi bo'lsa-yu, onasi allani o'zi aytmasdan telefondan qo'yib bersa, sendagi onalardan yana nimalarni kutish mumkin? Umuman eshitmayapsanmi, qizim? Naushnik. Zo'r sovg'a, a?